Dunyoni hayosizlik balosidan nima qutqaradi? Zulayxoga boqmagan Yusuflar qutqaradi. Ertadan kechgacha yo'lini poylagan go'zal qizlarning yonidan yerga qarab, sassizgina o'tib ketgan Mus'ablar qutqaradi. Ayollar qatnashgan izdihomlarda poyafzalining uchidan boshqa yerga qaramagan Usmonlar qutqaradi. Fahsh ildizlarni beomon qo'porgan Umarlar qutqaradi. Ammo qani ular? Bugun o'zining ahli ayolini nomus o'rnida ko'rib, boshqaning ahli ayolini ov o'rnida ko'radigan Abu Lahablar ko'paydi. Vaholanki, Alloh taolo Qur'oni Karimda bunday ogohlantirgan. Mo'min erkaklarga ayting, ko'zlarini haromdan saqlasinlar. Nur surasi 30-oyat. Hazrat Ali roziyallohu anhu o'z davrida erkaklarga bir o'gitni qayta-qayta takrorlagan. Tasattur faqat ayollarga xos deb o'ylamang. Erkakning tasatturi uning ko'zlaridadir. Gunoh ayol uchun nima bo'lsa, erkak uchun ham xuddi o'shadir. Ayolga og'ir hukm